La City avtomat korobkada 1.8. Onun zaga o'kilishida. Bunda kirishkalar farqlab yo'r bo'lgan, sababi sevincha provodalar to'kizadigan bo'lgan. O'zi asosan bunga zavodskiy o'zi bobinasi bo'lsa, ya'ni ham ideal yuradi-yu, lekin bunga test bobinani qo'yib yuborib, provodali qo'yarishgan. Bularni hozir sevincha provodasini almashtirib, ratulasiga kirishkalarini xomutga to'rtilgan, ichida dutkalari bor, ya'ni havo gaz bilan havoda kirish me'yori noto'g'ri holatda edi. Dutkasi noto'g'ri teshilgan, teshilmagan holatda qo'yib yuborilgan. Bu 1.8 abyomga kamlik qilib qoladi. O'shani ratulasiga to'g'rilab, bu rejimni programmasini, jem to'lish programmasini yozib, relaylargacha ulaganmiz. Benzinni chirlamaslik uchun ketadigan joyda benzinga olib ketiladi. Benzinni chirlab qo'ymaydi, gazni bo'g'ilib qo'ymaydi. Undan oldingi holatda kulchatilli programmaydi, ichkarida knopkasi bor edi. U knopka o'chir 15 sekund bosib, keyin haydab ketish imkoniyati bor, emasa benzinda chirlab qoladi. Hozir biz ratulasiga olish hamma kamchiliklarini chiriz programma orqali to'g'irlab berdik. Shu xizmatlar bo'yicha batafsil nomerlar telefon qo'yib olasiz.